Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Yangi darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda CSS turlari mavzusini yakunlab, oxirgi external CSS turini ko'rib o'tamiz. Yodlaringizda bo'lsa, birinchi darsimizda inline CSS, oldingi darsimizda internal CSS darslarini ko'rib o'tgandik va mana bugun oxirgi tur. External CSS bu darsimiz qisqaroq bo'ladi. Tushunishga ham juda ham oson. Xo'sh, bo'lmasam kod yozishni boshlaymiz. CSS turlari degan mavzuda buni turlarini ko'rib o'tgandik. Endi bularni amaliyotda ko'ryapmiz. Xo'sh, har doimgidek HTML CSS papkamizga o'tib olamiz. Yana CSS qismiga o'tamiz. Mana inline internal CSS bugun 11-dars. Yangi papka qo'yamiz. 11-dars va external CSS deb nomlaymiz va bu papkamiz ichiga bu gal ikkita fayl qo'yamiz. Bittasi HTML uchun har doim qilib kelganmiz bu ishni, ikkinchisi esa CSS fayli uchun. Xo'sh, birinchisi text document har doimgidek index.html va ikkinchi faylimiz. Faylni qanaqa nomlashni ahamiyati yo'q. O'zingiz xohlagan nomni qo'yishingiz mumkin. Men shu narsaga odatlanganman. CSS faylni styles deb nomlayman doim. CSS. Xo'sh. Mana ikkinchi faylimizni ham qo'yib oldik va bu fayllarni ikkalasini ham endi Notepad++ da ochib olamiz har galgidek. Bu yerda yangi narsa yo'q. Xo'sh, yopsak ham bo'ladi bu derazani. Kelinglar biroz tartibga solib olaylik. Bu yangi faylimiz CSS. Qanaqa qilib o'tkazar ekan? Mana buni bu tomonga o'tkazib olaylik. Bu oldingi darslarda yozgan fayllarimiz. Keling bularni ochib olaylik. Mana bu birinchisi, bu ikkinchisi inline tartiblab olaylik. Birinchi inline, keyin internal va bugun xudo xohlasa external. Keling bularni anaqada ochib olaylik. Yo'q, boshqa fayl. Brauzerda ochib olaylik, chunki inline va internal CSS darslarimizda qilgan ishimizni bugun external CSS orqali qilamiz va har doimgidek natijasi bir xil bo'lishi kerak. Xo'sh, mana fayllarimizni ochib oldik. Bunisi inline, bunisi internal, ikkalasi ham bir xil, farqi yo'q. Va bugungi mavzumiz external bo'ladi. Keling buni ham ochib olaylik. Papkalar ko'payib ketdi. Xo'sh. Xo'sh, mana buni ham ochib oldik. Bunisi hali bo'sh. Endi ko'paytiramiz. Xo'sh, mazmunini keling har doimgidek copy paste qilaylik, chunki bir xil HTML ishlatamiz, faqat CSS bunda farq qiladi. Keling, internaldan ko'chirib bu yerga joylaymiz. Xo'sh, va style qismini o'chirib tashlaymiz. Bizga faqat HTML qismi kerak. Buni saqlanib qilamiz. Buni mavzuning nomini keling o'zgartirib qo'yaylik. External CSS, external CSS. Xo'sh, buni yopamiz. Boshqatdan yuklaymiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, HTML elementlarni kiritib oldik. Birinchi qiladigan ishimiz, keling, yashil background beramiz bunga ham. Xo'sh. Oldingi darsimizda adashmasam body elementimizga HTML elementimizga background color bergan ekanimiz. Buni ahamiyati yo'q. HTML, body ikkalasi ham asosiy deraza. HTML eng yuqorida turadi, body undan keyinda turadi.
HTML bilan body'ni orasida hech narsa yo'q. Shuning uchun qaysi biriga berishingizni ahamiyati yo'q. Qachonki body'da margin bo'lishi mumkin, o'shandagina rol o'ynashi mumkin. Bu mavzuga hali kelamiz, margin nimaligiga. Xo'sh, background color yellow. Styles qismiga o'tamiz. HTML elementini tanlaymiz va unga background boshqa knopkani bosib yubordim. Background color green deb belgilaymiz. Xo'sh, yopamiz, saqlanib qilishni unutmang. Boshqatdan yuklaymiz, hech narsa o'zgarmadi. Nimaga? Sababini menimcha ko'pchilik tushundi, chunki hali biz HTML faylimizga ma'lumot bermadik. Qaysi styles faylidan, ya'ni CSS faylidan ma'lumotlarni yuklab olishni yo bo'lmasa stylelarni ushbu HTML fayliga qo'llashni bu haqda ma'lumot kiritmadik. Shu ma'lumotni kiritganimizdan so'nggina CSS fayliga kiritgan ma'lumotlarni HTML ga qo'llashi mumkin. Buning uchun bizga link elementi yordamga keladi. Link rel, ya'ni relationship, style sheet deb yozamiz. Keyin esa harf, ya'ni o'sha faylni joylashgan o'rnini ko'rsatamiz. Ushbu misolimizda HTML ham, CSS ham ikkalasi bitta joyda joylashgan. Shuning uchun shunchaki faylni nomini yozish o'zi ushbu o'rinda yetarli bo'ladi. styles.css. Mana ko'rsatib oldik, ya'ni CSS faylimizni HTML fayliga bog'lab oldik. Saqlanib qilishni unutmang, har doimgidek. O'tamiz, boshqatdan yuklaymiz. Mana ko'rib turganlaringizdek. Bergan rangimiz bu safar qo'llanildi yo bo'lmasa ishlatildi. Keyingisi, keling bu tomonga o'tib olaylik. Body qismiga oq color rangini bergan ekanmiz. Color bu o'sha tekstni rangini bo'yashda ishlatiladi. Body color white deymiz, ya'ni oq. Va o'tamiz. Hozir qora turibdi. Yuklaymiz. Ko'rib turganlaringizdek oq bo'ldi. Keyingisi bu hover elementiga text decoration beramiz. Text decoration mana bu yerdan tanlab olsak bo'ladi va underline, ya'ni pastiga chiz deymiz. Xo'sh, buni saqlanib qilamiz. Yuklaymiz. Mana ko'rganlaringizdek tekstni ostiga, sarlavhani ostiga chiziq chizildi va oxirgisi mana bu span elementlarimiz orasidagi tekstga shakl beramiz. Copy paste qilsak ham bo'ladi, lekin keling yozaylik, bu ham bir amaliyot bo'ladi. Color red, font white, bold va font size 30 piksel deb beramiz. Bularni keling qisqacha takrorlab o'tay. Red, color bu tepada ishlatdik, tekst rangini o'zgartirishda ishlatiladi, ya'ni red qizil, font white uni yo'g'onligini belgilaydi. Bu yerda bold deb kirityapmiz, ya'ni yo'g'on, qalin. Font size esa uni tekstning kattaligi 30 piksel deb belgilayapmiz. Xo'sh, tekstga e'tibor bering. Hech qanaqa hozir o'zgarish yo'q. Yuklaymiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, span elementimiz orasidagi tekstimiz qizil, yo'g'on va 30 piksel kattalikka ega bo'ldi va ko'rib turganlaringizdek, inline, internal CSS darslarimizda qilgan ishimizni bugun external CSS darsimizda qildik. Bir xil natija, faqat 3 xil kod. Keling shu o'rinda qisqacha nimaga external CSS turi amaliyotda juda ham qo'llanilgan turligini tushuntirib o'tay. Inline CSSning yomon tomoni, ya'ni o'sha amaliyotga noqulay tomoni, kod to'g'ridan to'g'ri HTMLning ichiga yozilganligi uchun katta proyektlarda bu o'sha kodni tushunarsiz bo'lishiga olib keladi. Nima deydi, juda ham
ko'p dasturchilar bitta proyektni ustida ishlashsa, bu o'sha birga ishlashni qiyinlashtiradi, tekstni o'qishni, tushunishni qiyinlashtiradi. Shuning uchun inline CSS amaliyotda deyarli ishlatilmaydi. Faqatgina maxsus bir qanaqadir mustasno holatlarda ishlatilishi mumkin. Shuning uchun inline'ni bilib qo'ygan zarar qilmaydi. Xo'sh, internal CSSni noqulaylik tomoni nimada? Nimaga amaliyotda ko'p ishlatilmaydi? Buni sababi balki bir ko'rinishda qulay bo'lishi mumkin, chiroyli ko'rinishi mumkin, to'g'ri, qaysidir ma'noda inline CSSga qaraganda osonroq ishlash. Lekin buni negativ tomoni, agar proyekt yana kattalashib ketadigan bo'lsa, bitta faylni ichida ham HTML ham styleni kiritish faylni juda ham kattalashib ketishiga sababchi bo'ladi. Ikkinchidan, bunda misol uchun mana bu yerda HTML background color green, tekstni rangi esa white deb, oq deb belgiladik. Keling, misol uchun veb sahifamiz bitta emas, 4 ta 5 ta sahifadan iborat. O'sha 4 ta 5 ta sahifani hammasiga background color green, color esa, tekstni rangi esa oq bo'lishini xohlaymiz. Buning uchun har bitta sahifamizni o'sha head qismiga bir xil xususiyatlarni, CSS xususiyatlarini belgilashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bir xil kodni qayta-qayta yozishga majburlaydi. Shu tomondan internal CSS noqulay emas, o'sha aytib o'tganday, bir xil kodni qayta-qayta yozishga majbur bo'lishi mumkin dasturchi. External CSS esa shu muammoni oldini oladi. Ya'ni bitta external fayliga o'sha umumiy xususiyatlar, keling hozirgi misolimizga bog'laylik. Umumiy xususiyatlar HTML, background colorni rangi yo bo'lmasa tekstni kattaligi kiritiladi-da. O'sha 4 ta bo'ladimi sahifamiz, 5 ta bo'ladimi sahifamiz, hammasiga shunchaki qiladigan ishimiz mana bu link elementi orqali HTML fayli bilan bog'lash bo'ladi. Qolgani bir xil style 4 ta 5 ta sahifaga qo'llasa mumkin. Undan keyin ikkita faylga, ya'ni o'sha bir-biridan ajralgan HTML va CSS fayllariga ishlash juda ham oson. Mana bunaqangi zamonaviy tekst editorlarda CSSni alohida derazaga, HTMLni alohida derazaga va bunaqa yonma-yon qilib qo'yib ishlash bu o'sha dasturchiga juda ham qulaylik olib keladi. Buni amaliyotda o'zlariz ishlasalar, o'zlariz ham bu narsani shohida bo'lishlari mumkin. Shuning uchun amaliyotda eng ko'p ishlatiladigani bu external CSS. Shu bilan CSS turlari mavzusini yakunlab oldik. Xudo xohlasa keyingi darsimizda yangi mavzu boshlaymiz. Bugungi darsimizga qatnashganlaringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.